Maya qayerda? Tirik. Hali ham. Yo o'zing aytasan, yo bo'lmasa boshingni yorib, miyangni skanerlayman. Hey, qanday qo'rqinchlik. Sen hech narsani tushunmaysan. Men senga hamma narsani berdim va shunday qilib menga rahmat aytish o'rniga nima qilayotganingni tushunmayapsanmi? Insoniyat turg'un o'ladi. Men unga bitta tanani beraman. Bir aql bilan o'ylab ko'r. Sen uchun urushlar yo'q, kasalliklar yo'q, azob. Tushundingmi? Men unga ikkinchi imkoniyat beraman. Men seni ahmoqona, bema'ni gaplaringdan charchadim. Qizimni qaytar. Yo'q. Yo'q. Bu dargumon. Endi sen menga biror narsa berishing kerak. Ko'ryapsanmi? Yosh Maya sening DNKngga ega va u tayyor bo'lganda qizing yangi dunyoning onasi bo'ladi. Maqsadimga erishishga to'sqinlik qilayotgan yagona narsa bu sen. Ahmoq.